Mana karşımızda turgan moshinamiz Jetour X90 Xitoyning moshinasi. Bizga zarur edimi buni polirovka qilish? Mana ichiga polirovka qilingan qismi, qilinmagan qismini ko'rsatamiz. Ha, albatta azlar zarur ekan shuni qilish. Buni farqlash uchun, sabab bilasizmi uchun yo'lga yuriydi, uzoq masofa o'tadi va terminalda uzoq muddat qolib ketadi. Shu uchun polirovka qilish kerak. Ko'rsatamiz. Ko'ring. Suv qolmas ekan. Ana endi bu yoqda. Endi bu yoqdagi suvni ko'ramiz, tomchi bo'lib. Suv aslo qolmas ekan. Azizlar, shunaqa polirovka qilish kerak. Alo. Rahmat, o'zi yaxshimi, charchadingizmi?